Bir qiz edim, beg'ubor edim, orzulari osmonga yetgan. Atrofimda do'stu dugona, takror takror do'stligin aytgan. Sirlarim u dilnomalarim, ular bilan bo'lishgan edim. Xato qildim, afsus, onajon, o'z boshimni men o'zim yedim. Xasta ko'nglim, xoksor ko'nglim, yig'lab yig'lab nechun to'ymaydi? Bilib qo'ying, sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Xasta ko'nglim, xoksor ko'nglim, yig'lab yig'lab nechun to'ymaydi? Bilib qo'ying, sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Bo'pti, mayli. Voy, dadasi, dadasi! Shahnoz, Dugonajon, to'xtab men tur. ketdim. Sanda bitta iltimosim bor edi. Qanaqa, tinchlikmi? Ozgina pul kerak bo'lib qolgandi. Iloji bo'lsa, berib turolmaysanmi? Mayli, yetadimi? Rahmat, Mayli, otajon. sog' bo'lgin. Boringga Bo'pti. shukur. Assalomu alaykum. Va Yaxshi alaykum ketdingizmi? assalom. Charchamadingmi? Omad kelsa o'ngu so'limdan, do'stlar chiqdi bir bir yo'limdan. Sevgisidan ko'r bo'ldi ko'zlar, oshiq kelib tutdi qo'limdan. Jonim fido degan oshiqning va'dalari rosti bo'lmaydi. Bilib qo'ying, sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Jonim fido degan yorlarning so'zlarini rosti bo'lmaydi. Bilib qo'ying, sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Tinchlikmi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Hammasi tugadi. Nima tugadi? Nima bo'ldi? Meni ishdan bo'shatishdi. Tuhmatlardan libos bichdilar, kulib turib xanjar sanchdilar. Chidolmadim, yiqildim oxir, do'st deganin bir bir qochdilar. Yulduz, to'xta. Ha? Yaxshimisan, Yulduz? Menga qarz berib tura olasanmi? Erim betob, pul kerak, iltimos qilaman sendan, judayam zaril. Afsus, hozir menda ham pul yo'q. Shunaqa degin. Ha, aytgancha, bir yo'li bor. Qanday? Ayt, menga pul zaril, ayt, qanday yo'li bor? Xohlasang, bo'yningdagi zanjiringni sotib olaman. Nima? Xiyonatkor ayyor do'stlarim, mard dushmanning qasdi bo'lmaydi. Bilib qo'ying, sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Xiyonatkor ayyor do'stlarim, mard dushmanning qasdi bo'lmaydi. Bilib qo'ying, sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Voy! Bu senga. Tinchlikmi? Nimaga? Meni ishga qaytib olishdi, o'zimni ishxonamga. Rostdan? Rostdan. Voy! Bandasiga Alloh do'st, qiz bolaga ona do'st. Yig'lab yig'lab. Darding aytsang to'rt devoru xona do'st. Xiyonatkor ayyor do'stlarim, mard dushmanning qasdi bo'lmaydi. Bilib qo'ying sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Shahnoz, meni kechir, senga munosib do'st bo'lolmadim. Qiz bolani do'sti bo'lmaydi deb to'g'ri aytishgan ekan. Rahmat, Nargiz. Katta rahmat kelganlaringiz uchun, rahmat. Endi yana.